Oyu salom YouTube ahli, bugun sizlar bilan man Casillas. Bugungi videoda bolalar biza portal qilib kuchayib ketishimiz kerak bo'ladi. Bo'lmasa bunaqa videolar kam bo'ladi. Iltimos qo'llab-quvvatlash uchun bitta like va obuna tugmasini bosib qo'yamiz. Bo'lmasa boshladik bolalar. Bu suralni buni bolalar man hardcore qilyapman. Ya'ni baribir man tirilaman, survival oddiy. Ana yaxshi. Bolalar просто tosh ko'lab obunachilar, temir tovuq oldim. Mana chiqib qoldi ham o'zi. Mana bu bilan bitta tab bor. Mana tugmachani mana unday qo'yam. Puk i. Toporimizni qo'yib olamiz va sindiramiz. Video olinayotgan bolalar temir tovuq oldim oltita. Chiqamiz. Chiq. Hozir men qaysi tarafdan keldim? Bu tarafdan kelgan bo'lsam, mana bu tarafga yuramiz. Biza bolalar portal qurib, kuchayib, kachok bo'lib ketishimiz kerak. Hardcore'da boshladim. Joyida ekan. Qani yuramiz. Balkim bir nima tovarmiz. Struktura tovarmiz. Bizga ovqat kerak. Hardcore axir bu. Uxlashga joy, uy qurish kerak. Mana, qora qo'y. Va kam chiqayotgan qo'ylardan biri. Yana bitta qo'y va uni ham yeb qo'yamiz. Qo'ylar ko'p ekanmi? Kirka bilan qishloq. Va, qishloq! Qoqamiz. Qishloq bilan endi mazan qilsa bo'lak. Ketdik. Nima? La tilim kelishmaydi. Lava. Portal tayyor bolalar. Bizga faqat paqir yasasak bo'ldi. Qishloqda qani nimalar bor? Qishlog'imiz juda antiqa. Jitillar ham antiqa. Milliarderning uyi. Kommi? Uy, yonib ketgan. Oho, bolalar portal ham qurildi. Qani nima bor ekan? Wow, asag'ala, 4 ta temir, non olamiz. Endi bir nima kerak? Nima kerak narsa. Bo'lmasa biza hozir verstak qo'yib ham nima qilaman? Hozir. Qorni ochdim deyman. Nima aynalib yuribman? Eshik qani? Verstakli uy qani? Ana aqlli. Bu yerdan ko'p narsalar olib ketsam bo'ladi. Mana bo'lsa kerak. Hammasi shunaqami? Boya ko'rdim kutubxonachini uyi. Bitta kirka bo'laversin. Yotoq. Boya narsalarimizni unutibmiz. Men baribir kalla narsa kiymayman. Necha million marta qilsam ham kalla narsa kiymayman. Keyin biza hozir pechka.